Assalomu alaykum. Bugun sizlarga hit sezoni bo'lgan qurtobani uy sharoitida qilish o'rgataman. Buning uchun bizga qurt kerak bo'ladi. Yog'li bo'lishi kerak, shunda mazali chiqadi. Qurtda xovonchida maydalab ezib olinadi. Menda xovonchi yo'q edi, shuning uchun suv sop qo'yib, vilkada ezib chiqdim. Blender yoki chopperda ham qilsangiz bo'ladi. 2-3 qoshiq yog'li suzma, rayhon, tuz solib yaxshilab aralashtirib, tabga ko'ra quyuq suyuqligiga qarab o'zingiz suv solasiz. Suv muzdek bo'lsa, undan ham yaxshi. Mana napitkimiz tayyor. Обязательно qilib ichib ko'ringlar. Menga rahmat etasizlar hali. Mana kanalimga qo'shilib kuzatib borayotganingiz uchun, kichkina mehnatimni qadrlayotganingiz uchun rahmat.